بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته واقدي dan naql qilinishcha Ikrima radhiyallohu anhu aytgan ekanlarki Bahrayn podshosi Munzir ibn Savvoga yuborilgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning nomalarini xatlarini podshoga Alo ibn Hazramiy radhiyallohu anhu ga topshirilgan ekan shu kishi orqali yetkazilgan Bahrayn bu Arabistonga yaqin bo'lgan qo'shni davlat Ana undan keyin buni o'qib ko'rgandan keyin Munzir ibn Savvo qisqa qilib hamd sanodan keyin Ya Rasululloh deb to'g'ridan to'g'ri musulmon bo'lgan iymon keltirgan u Ya Rasululloh deb haj jo'natgan ey Xudoning payg'ambari menga maktubingiz yetib keldi men iymon keltirdim degandan keyin men sizni xatingizni bu nomangizni Bahrayn ahliga o'qib berganimda ko'plari yaxshi ko'rib buni qabul qildi ba'zilari bo'lsa bundan yuzi o'girganlari bo'ldi yurtimda majusiylar bor o'tga sig'inadigan yahudiylar bor ularni to'g'risida qanday hukm qilishligimni xohlaysiz degan qaytib haj jo'natganda payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom keyin alohida maktub yozib bismillahir rohmanir rohim min Muhammadin Rasulillah ila Munzirun Savo. Assalomu alaykum musulmon bo'lgandan keyin ana endi unga salamun ala man tabal huda degani musulmoni kofirlar bo'lgan yerga shuna deb salom bergan, ya'ni musulmonlarga, iymon keltirganlarga, hidoyatga ergashganlarga salom, hali kofirlarga emas degani bo'ladi. Endi musulmonni o'ziga bo'lgandan keyin assalomu alaykum deb salom beramiz. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ana o'sha musulmon bo'ldi u yo Rasululloh deb hali xabar kelgandan keyin Alo ibn Hazramiydan ana shunday deb aytdilar sen musulmon bo'lganlarga tegmagin ularni mol mulki joni shu la ilaha illalloh muhammad rasululloh debdimi saqlandi endi unga hech qanday hech kim ziyon keltirmaydi o'zini mulkiga moliga ega bo'ladi hammasi lekin mana yahudiy majusiylar bo'lsa ana endi ular sen musulmon bo'lding podsho mana bizni meni payg'ambarligim hamma podshohlarni ustidan g'olib bo'ladi yetib boradi islom askarlari ular albatta endi jizya to'laydi jizya to'lashlikka majbur chiqqan o'zini dinida turaveradi lekin islom davlatiga jizya to'laydi degan mazmunda unga ko'p nasihat qilib maktub yo'lladilar ana bu maktub bilan demak Najjoshiydan keyin tezda musulmon bo'lganlardan bittasi mana shu Munzir ibn Savvo Bahraynni podshosiga va bugungi kunda Bahrayn juda rivojlangan o'ziga to'q bo'lgan davlatlardan. Ana undan keyingi maktublarini Ummon podshohlariga jo'natgan ekan. Ummonni Julando degan oldingi podshosining ikkita o'g'li boshqarar ekan, bittasining oti Jayfar, bittasining oti Abd degan. Julandoni ikkita o'g'illariga maktubni ikkoviga bitta yozganlarda payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom bunga yuborgan nimasi Amr ibn As roziyallohu anhu orqali maktub jo'natgan ekanlar xat ularga yetib borgandan keyin payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom Junaydning o'g'illari Abd bilan Jayfarga Allohning payg'ambari Muhammad rasulullohdan bu maktub salamun ala man tabal huda deb boshlanib mana bir qancha maktublarni mazmunini yozgandan keyin ularni dinga chaqirganlar aytdilarki kim meni elchilarimga yaxshi munosabatda bo'lsa albatta bu menga yaxshi munosabat qilgan bo'ladi kim ularni hurmat qilsa menga meni hurmat qilgan bo'ladi kim ularga itoat qilib ularni gaplarini qabul qilib itoat qilsa meni o'zimga itoat qilgan bo'ladi
ularga xat yetib borgandan keyin o'sha abdga birinchi borgan nima qilgan ekanda, shu bo'lib olgan davlatni ikkovi bosh podshoh birgalikda boshqarar ekan. Yetib borgandan keyin bu sen orqali nomo yuborgan payg'ambar nimaga da'vat qilyapti, nimaga chaqiradi desa, Allohga shirk keltirmaslik, yakka yagona deb bilishlik, ana undan keyin namoz o'qishlik va hokazo zakot berishlik deb tushuntirib, yolg'ondan, xiyonatdan, zulmdan, aroqxo'rlikdan, zinokorlikdan qaytaradi deb ana shu harom ishlarni ham sanagandan keyin juda ko'p yaxshi ishlarga buyurar ekan, hech qanday yomonligi yo'q ekan. O'sha yerda men bunga moyil bo'ldim, men buni qabul qilaman xudo xohlasa, lekin buni ukam akam Jayfar jinday nimaga o'chiroq, hukumatga o'chiroq, shu hukumati deb qo'ldan ketib qoladi deb shu qabul qilmasligidan qo'rqaman degan nima gapirgandan keyin, keyin zakot nima o'zi, mana zakot deyapsan desa, u boylardan olib kambag'allarga beriladi, shuni o'zlaring boshqarasizlar, shu yerda boylardan olib kambag'allarga tarqatasizlar desa, bu ham juda yaxshi ish ekan bu deb uni qabul qildi. Keyin ekovlari borib o'sha Jayfarni oldiga borib uni ekovlari tushuntirib, shunaqa ekan, bunaqa ekan, o'zimizda qolar ekan hukumatimiz, o'zimiz boshqarar ekanmiz. Bir kuni islom lashkari betga keladi, fath bo'lganda o'zimiz yana shu yerda turib o'zimiz podshohlik qilaver ekanmiz degandan keyin, keyin uni ham ko'ngli islomga moyil bo'lib, o'sha yerda ekovlari ham islomni qabul qilgan, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning elchilariga ko'p sovg'a salomlarni yuborib, mana nima qildi, ular ham musulmon bo'ldi. Tasi Yamoma degan davlatni podshosi 16 kunlik Makkadan 16 kunlik masofada Havza ibn Ali degan odam ekan bu yerda, shoir, o'zi shoir, yon yo'ldagi qabilalarga ham haybati bor bo'lgan, ancha quvvatga ega bo'lgan odam ekan bu Havza ibn Ali. Bu yerga Salit ibn Amr radhiyallohu anhu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam maktublarni yetkazishlik uchun vakil qildilar. Bu odamga xat borib topshirilgandan keyin xatni o'qib ko'rgan, o'sha yerda ya'ni seni islomga da'vat qilaman, xudoni yakka yagona deyishga da'vat qilaman, men xudoni payg'ambariman, butun insoniyatga yuborilgan islom ya'ni payg'ambarligi podshohlikdan ustun turadi, hamma yerlaring fath bo'ladi degan, agar musulmon bo'lsang o'zingni nimangni o'zing boshqaraverasan degan mazmundagi xat borgandan keyin u aytganki, men o'zimga yarasha aqlim bor, shu aql bilan hal qilib kelganman hamma ishlarni, menga ozgina bir muddat o'ylab olaman dedi. O'sha yerda bir nasoro olimlardan bir odam turgan ekan, o'sha yerda aytdiki, shuni sen qabul qilsang ko'p yaxshilikka erishasan shu xatni, chunki mana Iso alayhissalom o'zidan keyingi oxir zamon payg'ambarni kelishligini, ismi Ahmad, arablardan chiqishligini bashoratini bergan, men bilaman aniq, ana shu payg'ambar chiqibdi, sen shuni qabul qilgin, saodat topasan desa, unga ham gapiga kirmasa men o'ylab ko'ray deb turib, bir muddatdan keyin borib aytib qo'ygin, meni o'zimga yarasha obro' e'tibor borim bor, buni yonimdagi arab qabilalari mendan qo'rqadi, men taniqli shoirman, shu ishda meni o'ziga sherik qilsin degan ekan. Shu aqli bor ekanu, aqlini to'g'ri ishlatishga xudo imkon bermagan ekan. Bu narsa kelgandan keyin payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom bu ishga sherishil emas, bir qarich yer so'rasa ham beraman unga endi dedilar, chunki iymon keltirmadi. Mana shundan keyin Makka fath bo'lgandan keyin Jabroil alayhissalom payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga o'sha ya'ni Havza ibn Ali kofirlik holatida o'ldi degan, hech qancha bo'lmasdan o'lgan ekan, 1-2 yil ichida o'lib o'sha kofirlik holatida o'ldi. Yamoma ana bu narsa podshohlarni nimasiga bog'lar ekanda ko'p, ana podshoh boshlig'i musulmon bo'lsa xalqga tinchlik bo'lyapti, ergashganlarga ham hammasi omonlik bo'lyapti, o'zini mulkida qolyapti. Qaysi podshohsi o'sha inkor qilib payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga beadablik qilgan bo'lsa, mana Kisroni o'zini o'zi o'g'li o'ldirdi, u ham ozgina o'tmasdan o'lib ketdi. Davomida u Yamomadan Musaylamatul Kazzob degan payg'ambar vafotlaridan keyin ham bitta yolg'onchi payg'ambar chiqqan, buni payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom mendan keyin o'sha yerda bir kazzob chiqadi deb oldindan bashoratni berganlar, xabarni berib qo'yganlar. Hazrati Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuni zamonlardan Musaylamatul Kazzob chiqdi, payg'ambar meni da'vo qildi, yonidagi uncha muncha qabila unga qo'shildi Yamomadan, ana undan keyin
Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom Sayfulloh deb laqab berilgan, bu kim? Xolid ibn Valid, Sayfulloh, xudoni qilichi deb nom qo'yilgan zotni hani o'tgan lashkar boshi qilib Hazrat Abu Bakr Siddiq roziyallohu lashkar boshi edi, islomni lashkar boshi. Shuni qo'shini orqali aytib hammasini qirilib, o'sha nimani o'zini ham Musaylamatul Kazzobni ham vahshiy o'ldirgan, vahshiy roziyallohu anhu tomonidan o'sha uzoqdan otilgan Amir Hamza ibn Abdul Muttalib Sayyidu Shuhado shahidlarni sayyidini ana o'sha o'ldirgan edi, shahid qilgan edi. O'sha nayzasi bilan ana buni ham nima qildi, qoniga sanchib turib o'ldirdi. Keyin u aytganki, umid qilaman Allohdanki, mana dunyodagi eng yaxshi odamni o'ldirgan edim, ana endi eng yomonini o'ldirdim payg'ambarni da'vo qilganini, shoyatki onasiga bunisini Alloh taolo kafaratsi deb umid qilaman deb aytganlar. Demak, bu yerda endi xatlarni ichidagi ancha da'vatlar bor. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom da'vatlari bir hukumat uchun bo'lmagan, faqat yolg'iz Alloh uchun xudoni yuborgan haq payg'ambarlik elchiligini, omonatini odamlarga qo'rqmasdan yetkazdilar. Mana buni oqibatida kim hidoyat topgan bo'lsa, ana shu maktubni o'zini o'qib turib ham o'zi hidoyat bo'ldi. Ya'ni Qur'onni o'qib ko'rgandan keyin qalbiga iymon va Allohning kalomi deb darhol musulmon bo'lganga o'xshagan. Mana bu yerda ham payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni muborak maktublarini o'qib turib, butun yurti bilan bo'ysunganlar ham bo'lgan, yuzi o'girganlar bo'lsa, oqibati mana ayanchli oqibatlarga tugagan. Alhamdulillah, mana sizlar shu dinimizda turar ekanmiz, dinimizni hurmat qilaylik, dinimizni rioyasini qilaylik, shariatga nomuvofiq bo'lgan ishlardan o'zimizni saqlaylik, Xudodan qo'rqaylik. Etadigan boradigan joyimiz ma'lum, Xudo hammamizni hisob kitobini qiladi. Mana eshitkizyapmiz tarixdan, mana oqibatini bilyapmiz. Men Xudoman deb da'vo qilgan Firavunni mana daryoga yutkizib yubordi, to'g'rimi? Nuh alayhissalomga itoat qilmasdan unga nima qilgan, qarshilik qilganlarni hammasini to'fon balosiga mubtalo qildi. Shuning uchun yaxshilar bor ekan, yomonlar ham yashaveradi, lekin yaxshilarni sonoq ko'payib borish kerak. Hech kim xohlamaydiki o'zini yaqinini do'zaxga tushligini. Shuning uchun hammalarimiz, ko'nglimiz yaqinlarimizdan xotirjam bo'lsinki, ular iymon bilan solih amallarni vaqtida qilib, Xudo harom qilgan narsalardan o'zlarini ehtiyot qilishlariga, qani qilaverishi nima bo'lar ekan deb, bu sinaydigan narsa emas, bu shariat qilichi. Shunaqa o'tkirki, shunday tiyganda butun qirqib yuboradigan bu xavfli nima qilishdir. Endi muhtaram birodarlar, mana jamoatga bunday kelyapti ishdan, ba'zi endi yosh namozxonlarimiz bor, shoshilib men teshit ro'parasida o'qib qo'yapti, bunday o'tib ketishga to'g'ri kelib qolyapti, yo o'tolmay turibdi odamlar. Shunga uni sutralarni qo'yib qo'yilganda, o'shani qo'yib olib o'qilsa bu tomonda, yoki o'zi ayvonni ustunni ro'parasida o'qish kerak bo'ladi. Men yetdi ham mana eshitib ro'parasiga ichkarida o'qib olyapti, kirgan odam aqaba qaramasam deb kirib olib namozxonni oldiga o'tib gunohkor bo'lishiga u namoz o'qitirgan odam sabab bo'lyapti. Bu bilmay o'tib ketdi, bilib o'tsa bu katta gunohkor, bu bilmay o'tsa u gunohkor. Eko yo unisi yo bunisi gunohkor bo'lib qolishga sabab bo'lyapti. Shuning uchun ataylab ko'zga ko'rinsin deb boshmaldaqda edi emas, katta qilib qo'yildi mana, hamma ko'rsin deb. Sutra bo'lsa o'taylik, bo'lmasa o'tmasligimiz kerak. Keyin buni eshitdi yuqori tomonda qancha yer turib chaqda o'qilaversin mana, bu tomonda. Lazi eshitdi ro'parasiga, derazani ro'parasiga uni o'taydigan joyga o'qib olsak, haligi aytgan bo'lib qoladi. Keyin hamma mana namozda turibdi, xudo bilan bog'lanib turibmiz, xudoni zikri bilan turibmiz, tilovatga quloq solib turibdi. Yoki masalan masoil bo'lib turgan vaqtida telefonlarimizni mana qancha halol beryapti telefonlarimiz. Har xil mana xo'roz qichqirib yuboryapti yoki boshqa narsa, boshqa ovozlar chiqib ketganda hammani xayoli darrov chajiladi, mana shu odam gunohkor bo'lib qoladi. Shuning uchun telefonimizni iloji boricha o'chirib olishimiz kerak. Keyin unaqa g'ayri tabiiy bo'lgan ovozlardan nima bo'lmasi kerak. Bir katta majlis edi, imom janozaga Allohu akbar deb o'tib boshlagan, to'rt takbirga to'ylar muborakka cholib yuborganini masalan, janoza qana mana qanchalik xavf xatar bo'lyapti. Odamlar musibatda janoza o'qilyapti, bu yerda to'ylar muborak, uylanmagan yigit ekan, shuna savol odamlar shikoyat qilayotgan. Shunaqa bo'ldi, ogohlantirib qo'ysin degan. O'shaning uchun avvalo u odamni o'zi ham telefonda o'chirishlik uchun bunday qilib shunday bir marta bosib o'chirib qo'ysa hech narsa bo'lmaydi, lekin cho'ntagini ko'ylab manaqa olib bunday qiladigan bo'lsa boshqatdan niyat qilib oladi, amal kasir qilib yuborgan bo'ladi. O'shaning uchun shunaqa narsalardan ehtiyot bo'laylik, ibodatimizni xushu huzusiga ziyon yetmasin. Alloh taolo ibodatlarimizni Alloh qabul qilsin, masjid odoblariga rioya qilib, jamoatni rioyasini qilib,
birovga ozor bo'lib berib qo'yishlikdan, birovni xayolini chachaydigan ishlarni qilishlikdan Alloh hammalarimizni panohida asrasin. Parvardigorga mana qo'limizdan kelganicha ibodat qildik, ibodatimizni xushu huzur bilan hamda parvardigoro saflarimiz to'g'ri holatda hamda jamoat bilan ado qilib borishlikni uzoq yillar barchamizga parvardigor nasib etsin.